Janubiy Amerika ichki suvlarga juda yaqin. Sababi iqlimi nihoyatda seryog'inligi bilan ajralib turadi. Albatta, Janubiy Amerika dunyodagi eng sersuv mantiq, lekin uning xuddi qurg'oqchilik hududlari uchrab turadi. Masalan, misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Chili va Peru sohillarida oqib o'tgan shu nomdagi oqimlar And tog'larning g'arbiy qismida juda ham uzun cho'llar tizimi vujudga keladi. Masalan, Atakama cho'lidagi Arika degan joyga 1 yil mobaynida deyarli yomg'ir yog'maydi. Uning yillik yog'in miqdori yarim millimetr ilmdan. Ikki degan shaharda esa 14 yil mobaynida umuman yomg'ir yog'madi. Sababi mana bu yerda o'tadigan okean sohilini oqib o'tadigan sovuq oqimlar bu yerlarga hech qanday yog'in olib kelmaydi. Xo'sh, bu yerda yashayotgan hayvonot va nabotot olamini qanday bilishadi? Bu yerdagi flora va fauna suv bilan ta'minlovchi asosiy narsa qirg'oq bo'yidagi sovuq oqimdan shakllanadigan tuman hisoblanadi. Tuman demak asosiy o'simliklarni suv bilan ta'minlovchi narsa hisoblanadi. Lekin endi shimolga borganimiz sari mana bu yerdan pastda oqimlar kuchli kelishi oqibatida bu yerlarda juda ham ko'p yomg'ir yog'di. Jumladan, Kolumbiya hududidagi Kibdo shahrida 1 yilda 9000 mm yomg'ir yog'sa, Bari Phoenix degan shahar hududida esa 354 kun yog'inli kunlar kuzatildi. Janubiy Amerikaning iqlimini shakllantiruvchi asosiy omil birinchi navbatda geografik kenglikdir. Uning shimoliy qismidan ekvator chizig'i kesilgan. Bu yerda yillar mobaynida umuman iqlim o'zgarishi kuzatilmaydi, bir xil havo seryog'in yoz fasli kuzatiladi. Ikkinchi narsa, ya'ni bu yerdagi quyosh radiatsiyasi. Ya'ni ekvator chizig'i yaqin bo'lganligi uchun yil mobaynida quyosh 12 km to'liq nur sochib turadi va yaxshi issiqlik balansiga ega bo'ladi. Ikkinchisi, Janubiy Amerika Atlantika okeani sohil bo'ylari hududlaridan oqib o'tadigan iliq Braziliya, Gvineya oqimlari bunga misol bo'ladi. Ular juda yuqori haroratni vujudga keltirib, seryog'in bulutlarni vujudga keltiradi, shamol ta'sirida materik ichkarisiga kirib, mana shu yerdagi yirik daryolarning hosil bo'lishiga sabab bo'ladi. Janubiy Amerikada deyarli qish bo'lmaydi, faqat janubiy qismlarda eng sovuq oyning harorati 25 darajagacha tushishi mumkin. Qolgan oylarda 50 amplitudada farq deyarli o'zgarmaydi. Jumladan, Amazon yoqilg'ilarida 1 yil mobaynida iqlim deyarli o'zgarmasdan turishi mumkin. Faqat ekvatordan janubga borgan sari ekvatorial o'rmonlar va subekvatorial o'rmonlar tropik mintaqa va montaqa mintaqa nomi bilan almashib keladi. Janubiy Amerikadagi yog'inlar shubhalar ko'pki, bu yerda juda yirik daryolar bo'lishiga kelishiga sabab bo'ladi. Jumladan, dunyodagi eng sersuv daryo Amazon kanali. Amazon daryosi shu qadar sersuv ekanki, o'zidan keyingi o'rinda sersuvlik bo'yicha turadigan 8 ta daryo suvini qo'shib hisoblasak, ularning barchasiniki Amazon kanaliga yetmasa ekan. Shu paytgacha olimlar eng uzun daryo sifatida Nil daryosini hisoblab kelishgan. Lekin keyingi yillarda o'tkazilgan o'lchash ishlari natijasida ma'lum bo'ldiki, Amazon daryosining uzunligi Nil daryosinikidan uzundir. Sababi uning qalin chaqaloq zonalardan o'tgan va uni o'lchashda umuman iloji bo'lmagan. Hozirgi kunda Amazon kanalining uzunligi 7000 km uzundir, aytiladi. Amazon daryosi Manaus shahri yaqinida 5 km ketadi. Eng kengligi. Quyi oqimida 80 km, yoyilib ahvolda 1000 quyi joyida esa 320 km. Bu daryo shubhadan sensorki, okean chiqarishiga 300 km sariq shiroqlarning suvlari kirib boradi. Bundan tashqari, Janubiy Amerikadagi yana yirik daryolardan biri yirik Parana daryosi hisoblanadi. Parana daryosi esa sensorlik bo'yicha Amazon daryosining ikkinchi o'rinda turadi. Unda yog'ingarchilik va qurg'oqchilik fasllari yaqqol ifodalanganligi tufayli suv sathi yillar bir yilda 2 marta o'zgaradi, ya'ni qurg'oqchilik mavsumida kamayib turadi. Yana shunday yirik daryolardan biri bu Orinoko. Bunda ham yog'ingarchilik mavsumi yaqqol ifodalanganligi tufayli toshqin suv davrida juda ham bir daryo to'lib oqadi, delta hosil qiladi. Bundan tashqari unchalik yirik bo'lmagan, uzun bo'lmagan, lekin gidroenergetika zaxiralariga juda ham boy bo'lgan daryolarni misol keltirishimiz mumkin. Bunday daryolarga Tocantins, San Francisco kabi daryolar misol bo'la oladi. Bular Janubiy Amerikaning suvga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondiradi. Demak, yer yuzidagi daryolarda oqadigan suvning 20% dan ortiq qismi aynan birgina Janubiy Amerika materikiga to'g'ri keladi. O'zining yaqin qo'shnisi bilan Shimoliy Amerikadan farqli ravishda Janubiy Amerika ko'llarga boy emas. Lekin dunyodagi eng baland Titikaka ko'li aynan Boliviya hamda Peru davlatlari chegarasida joylashgan 3810 metr
balandlikda. Demak, Titikaka ko'li dunyodagi eng balandda joylashgan chuchuk suvli ko'l hisoblanadi. Titikaka ko'lidan biroz pastroqda Popo ko'li bor. U ham ancha baland ko'l hisoblanadi, lekin Titikaka singari juda ham bir sersuv emas, kichikroq. Laguna ko'llari tipi bor. Laguna ko'li Kuşki bir damanı okyanına tutaş bulardı. O Sayos, kumlu hududda cöyleşken şuur kurulardı. Şimdi de en yürük lagun tipi de kurulardı en yürük Maracaibo kuru son kurulardı. O Venezuela davlandı hududda cöyleşken. O Canibi Amerika'nın yana bir narsası Canibi sınıf ton yüzyılları var. Lekin ular ahametli ilgiyemez. Asosu yüz su kula turu yüz turu içi mamlu yonkur sonunda. Demek Canibi Amerika'nın yana bir insiyerden maddelik. Harp, sihir, asla yer suları gücüdeyim. Boy, şunu geçir bu yerde, ondan su olması bu yüzden olmayız. Lekin ki indiğimlerden son bir tabiat karlaşı o akıbanda, kutlar, tropik ve subtropik ormanlar kesiş akıbanda, suyun üçte tropikçi darakları yukarı gitfaydı, aynen paylarda kafakçı masumlara güz atırttı. Canibi Amerikan dünyada başlıklı nasıl gücüdeyim. Cümleden dünyadaki en Niyet süreci. En balant Angel şaşırası Orinoco Darius'ta çalışkan. Onun balantlığı 1054 metrede taşkır edildi. Lekin, en balant şaşırası böyle bu normaldan kapalıdan bana bu Parana Darius'ta dünyadaki en king şaşırı çalışkan. Yani Parana'nın kırmızı Iguazu'da şu nomdaki şaşırı, yani Iguazu şaşırası bu. Onun balantlığı 85 metre, en iyisi 2800 metrede taşkır edildi. Demek dünyadaki en balant şaşırı bu Angel şaşırası, en king şaşırı ise bu Iguazu şaşırası, ikkalası ham Janubiy Amerika'da joylashgan.